Eng yaxshi musulmon kim? Payg'ambar alayhissalom 10 marta umraga borgan, 10 marta hajga borgan demadilar. Har kuni 1000 rakat yo 100 rakat nafl namoz o'qigan demadilar, balki sizlarning eng yaxshilaringiz خيركم لأهله, ahli ayoli bilan go'zal axloq bilan yashayotganlaringiz dedilar. Mana shu insonni iymonini kamolotini alomati ekan va eng yaxshi musulmon shu ekan. Afsus, bizda bir noto'g'ri mezon borki, ko'chadagi javob muomalasiga qarab biz u odamni yaxshi deb baho beramiz. Ya'ni ko'chada palonchi ja yaxshi, muomalani juda keltiradi, yoyinki uni o'zini tutishi yaxshi, unday bunday deb uni yaxshi deb baho beradilar. Lekin Rasulullohni mana bu baholarini qarang, aytadilarki, yo'q, insonni kimligi darvozani ichida aniq bo'ladi. Ya'ni ahli uyda bo'ladi-ku. Insonni kim ekanligi darvozani ichida aniq bo'ladi, ichkarida. Agar u go'zal axloq bilan tursa, bu eng yaxshi musulmon.